Assalomu alaykum azizlarim. Ushbu darsimizda sizlar bilan o'tgan darsimizda tayyorlab o'rgangan landing page dizaynimizni bugun mobil ko'rinishga, ya'niki mobil ko'rinishdagi versiyasiga o'tkazishni, ya'niki responsive holatda mobilga moslashni ko'rib chiqamiz. Ya'niki biz qachonki web saytni tayyorlagan vaqtimizda albatta uni mobil ko'rinishini ham tayyorlashimiz kerak, chunki hamma faqat kompyuterdan emas, balki telefonlardan ham bizni saytimizga murojaat qiladi. Shu sababdan mobil ko'rinishni ham tanlashni bilishimiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu landing page'imizni, ushbu saytimizni endi mobil ko'rinishga moslashni o'rganamiz. Demak, birinchi navbatda bizga nima kerak bo'ladi? Birinchi navbatda bizga header qismini tayyorlab olishimiz muhim hisoblanadi. Endi va o'ziga xos sozlamalarni amalga oshiramiz. Demak, 1600 lik o'lcham bilan biz nima qildik? O'zimiz uchun alohida boyagi artboard tuzib oldik landing page'imizga. Endi o'sha 1600 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsak, mana 1600 ni bo'lamiz 4 ga bo'ladigan bo'lsak, necha o'lcham chiqadi? Bunda 400 o'lcham chiqadi. Mana shu o'lchamni biz mobil uchun ishlatamiz. Mana shu maqsaddan ham biz 1600 lik o'lchamni tavsiya qilamiz hammaga foydalanishni. Chunki u responsive, ya'niki mobilga, planshetga moslashadi. 1600 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 800 o'lcham chiqadi. Ya'niki buni planshet o'lchami deyiladi. Hozir mobilga mana 4 ga bo'ldik. 400 o'lcham chiqdi va mana shuni nima qilamiz? Mobil uchun foydalanamiz. Endi mana shu deylik bu yoqdagi dizayn ma'lumotlarini alohida nusxaga ko'chiraman. Bunga o'tkazdim. Va albatta yana muhim narsani aytib o'tishim kerak. Mobil dizayn qilayotgan vaqtimizda layoutni sozlab olsak bo'ladi. Layoutni ba'zilar kolumn, ya'niki ustun shaklida sozlaydi, ba'zilar square, ya'niki katak bilan sozlaydi mobil uchun. Men ustun shaklida ham deylik foydalanishni deylik yaxshi ko'raman. Shuning uchun sizga ham xohlasangiz ustun shaklida mana shunaqa ikkita ustun o'rtasidagi masofasini 20 qilib qo'yib oldim o'zim uchun. Va ikki yoniga berilayotgan margin, ya'niki bo'sh hudud bu necha 16 piksel mobil dizaynda ikki yoniga beriladigan minimal o'lcham 16 piksel hisoblanadi merginga. Shu sababdan men 16 piksel qo'ydim va mana shu o'lchamlar bilan men ishlashni davom ettiraman. Endi yozuv o'lchamlarini qanaqa beramiz? O'zi aslida yozuv o'lchamlarini berishni alohida qonun qoidasi bor, type scale degan alohida mavzu bor. Bu mavzuni keyinchalik o'tamiz albatta. Hozir esa sizlarga shunchaki mobilga deylik responsive holatda ushbu dizaynimizni moslashni ko'rsatib bermoqchiman. Demak, yozuvlarni shunchaki o'zimiz maksimal holatda kichraytirishga harakat qilamiz. Bunda ham nima o'sha qoidamiz, bittagina qisqagina qoida, bu juft sonlardan foydalanamiz dedik. Shu uslub bo'yicha kichraytiramiz. 60 kattalik qilyapti, 40 berib ko'ramiz. Mana 40 berdik, juda yaxshi tushdi. Endi tepa qismi ham xuddi shunaqa kichrayadi, taxminan 14 pikselga kichraydi. Endi buni medium emas, regular bersak bo'ladi balkim, yoki medium ham yaxshi chiqyapti. Xo'p, endi ularni joylashtirib olamiz. Mana 10 piksel bilan joylashtirdik. Endi tagidagi yozuvni ham xuddi shunaqa kichraytirib olamiz. Bu 16 piksel bo'ladi va bu yoqqa beriladigan o'lcham ham qanaqadir 0 ni qo'yadigan bo'lsa, auto holatda 20 tushyapti. Men 24 berdim mana. Mana shunday holatda joylashtirib olamiz. Endi bu tagidagi yozuvni esa masofasini 20 piksel qilib kengaytirib oldim. Xohlasak buni maksimal bu yoqqacha taqasak bo'ladi, lekin buni men tavsiya qilmayman. Oxirigacha taqashdi. Buni qanchadir deylik birozgina deylik oxirigacha borish kerak emas deb hisoblayman. Oxirigacha boradigan bo'lsa, yozuv butun bir mobil ekraniga tiqilib turishi kerak emas. Shu sababdan biroz pastga tushursak, menimcha yaxshi chiqadi. Xo'p, endi buttonni bu yoqqa joylashtirsak bo'ladi. Endi mobilda button sal boshqacharoq uslubda tayyorlangani yaxshi. Qanaqa deyilsa, butun ekran o'lchamiga mos qilib tayyorlansa yaxshi mobilda, ya'niki mana shunaqa ko'rinishda. Xo'p, endi bu ko'rinishda tayyorlaydigan bo'lsak, bitta holati bor. Bu mobil application dizaynlarda mana shunaqa holatda tayyorlanadi. Mobil application design deyilganda, ya'niki bu telefon uchun alohida programmalar, ya'niki telefon programmalariga shunaqa tayyorlanadi. Endi biz hozir telefon programmalarimiz veb saytni responsive holatini tayyorlayapmiz.
Şunun için onu bütün ekranga maslamaymiz, ya'ni knopkani. Bütün ekranga maslaydigan bo'lsak, biroz g'alati ko'rinib qoladi, chunki bu boyagi scrolling qilinadigan web saytni mobil ko'rinish hisoblanadi. Shuning uchun buni hozir bunday holatda moslamaymiz, balki birozgina mobilga mos holatda, xuddi shu holatini, ya'ni o'lchamini saqlagan holatda shunchaki joylashtirishimizda o'zi yetadi. Davom ettiramiz. Xo'p. Endi 902 ga bo'lamiz. Xo'p. 900 bo'lamiz 2 ga. Xo'p. 450 dan tegyapti. Xo'p. Men taxminan bunga 600 o'lcham beraman. Hozir yana to'g'rilaymiz hammasini. Bu yoqqa berilgan masofa 40 piksel bo'ldi. Xuddi shu holat saqlanib turibdi. Shu qoidalar bo'yicha proses davom etmoqda. Endi tepaga beriladigan masofa, mana shu masofani aniqlab olishimiz kerak. O'zi bitta alohida yaxshi tavsiya bor. Bu yoqda artboard'ni tanlaymizda e'tibor qiladigan bo'lsa, iPhone 13 yoki 13 yoki mana e'tibor qilsak 13 Pro Max o'lchami 400-428. Biz bergan o'lcham 400 edi. Eng optimal o'lcham o'zi 400 ekan. E'tibor qiladigan bo'lsak, hammasida nima har xil o'lchamlar va eng o'rtachasi, eng yaxshi, eng balans holatdagisi bu 400 hisoblanadi. Bittalarda 412, bittasida 360. Eng kichkinasi manimcha 360 bo'lishi kerak. Mana 360 Galaxy S10 niki. Xo'p, endi biz olgan hozir 400 eng optimal va eng odatiy o'lcham hisoblanadi. Endi mana mobilni balandligiga bitta diqqat qaratamiz. Mobil dizaynda o'lchamlarni balandligiga bitta diqqatimizni qaratishimiz kerak. Hozir buni o'chirib tashlayman. Endi e'tibor qilamiz, mana balandligi keyingi qismida yozilyapti. E'tibor qilsak, taxminan 800, 900 ba'zisida, ya'ni ekranni kattaligiga qarab turib balandligi ham kengroq bo'ladi, uzunroq bo'ladi. 700 atrofida ketyapti. Mana shunga qarab turib biz taxmin qilamiz, ekran hududi birinchi veb saytga kirganda qancha ma'lumot ko'rinadi. Shunga qarab taxmin olib joylashtirsak bo'ladi. Men taxminan tepaga necha beraman? Boyagi bizdagi qoida bo'yicha 120 berdim. 120 masofa berib, mana yozuvni joylashtirdim. Endi tagiga ham xuddi shunaqa 120 masofa beraman. Xohlasak 120 ning eng yaxshisi, yana ham bitta yaxshi uslub 120 ning 2 ga bo'lsa ham bo'ladi. Mobil uchun kichraytiramiz. 120 ning 2 ga bo'ladigan bo'lsak, demak 60 dan tegadi. Shunda dizayn yana ham qiziqarliroq chiqadi. Nima sababdan desa, chunki tagida hozir surat keladi buni tagidan. Shu sababdan ham foydalanuvchiga qiziqroq ko'rinadi. Mana mana shunday holatda. Ana endi bu yoqda nima qilishimiz kerak bo'ladi? Suratni joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Suratni ham xuddi shundan olamiz, nusxa ko'chiramiz. Suratni joylashtiramiz. Endi suratda ham xuddi shunaqa qiziqroq joyini foydalanuvchilarga qiziqroq joyini qo'yishimiz kerak bo'ladi doimgidek. Mana shu uslub bilan nima qilamiz? Xo'p, suratni deylik uzunligi qancha da uzun bo'ladi. Mana shu narsani yaxshi bilishimiz kerak. Suratni uzunligini men taxminan tepaga hozir 363 berildi, pastiga taxminan 550 beraman suratga va suratni xuddi shundoq eng muhim joyini kadrga ko'rsatamiz va bu yoqdagi rectangle'dan men foydalanaman. Mana bu rectangle'ni men xuddi shundoq bu yoqda foydalanish uchun qo'yib olaman. Chetki qismiga bu nima uchun kerak bizga? Bizga alohida boyagi ikonkalarimizni joylashtirishimiz uchun. Maqsad nima? E'tibor qilayotgan bo'lsak, bu yoqda nima qilyapmiz? Mobil holatga moslayapmiz. Xohlasak boshqacharoq ko'rinishda ham moslasak bo'ladi. Bu ixtiyoriy.
Kimdir suratı birinci tepasiga qo'yib, lekin men tavsiya qilmayman suratı birinci tepasiga qo'yishni. Nima sababdan desa, birinchi saytga kirganda, mobil versiyada ham kirganda birinchi saytni maqsadi bu qanaqa saytga kirdi, murojaat qilyapti. Shuni ko'rish kerak. Kim tagidan surat ham turadi. Taxminan mana e'tibor qilamiz, surat bilan umumiy o'lchamini hozir hosil qilib olishimiz kerak bo'ladi. 1080 emas, mana shuni taxminan 700 o'lcham. Bu optimal o'lcham yoki mana misol uchun standart o'lchamini o'rtachasini olamiz hozir. E'tibor qilamiz, ya'ni ki balandligi 900, 800, 800, 700, 700. Hop, 800 ekan. Ko'rdik. Mobil uchun eng optimali 800 ekan. Demak, 800 bo'ladigan bo'lsa, bu yoqqa 800 qo'yamiz viewpoint height'ga. Demak, nima qilishimiz kerak? Suratimiz ham mana shu 800 ga nisbatan bundoq to'g'rilangan bo'lishi kerak ekan. E'tibor qilsak, mana shunday holatda bo'lishi kerak. Shunda bizda dizaynimiz to'g'ri ko'riladi. Mana 460 berdim. Maqsad nima? Suratni ham to'liq ko'rsatish, tepadagi ma'lumotni ham to'liq ko'rsatish. Birinchi ekranda o'zida, ya'niki saytga kirganda shundoq telefonda ochgan vaqtida to'liq ko'rinsin hammasi. Xo'p. Xohlasak buni o'lchamini kichraytirsak bo'ladi, mobil uchun biroz kichikroq holatga keltirsak bo'ladi yoki shunday holatda tursa ham bo'ladi. Ya'ni suratni bu bekib qo'yyapti ko'p hududini. O'shaning uchun men tavsiya qilardim buni biroz kichikroq qilishni. Xo'p. Kichkina qilganda ham qanaqa masofalarda ham to'g'rilashga harakat qilish kerak. Mana ikki yoniga 28 dan berilyapti. Tepa pastiga ham xuddi shu uslubni qo'llaylik. Mana ikki yoniga ham 28 pikseldan beraylik. Ana. Va suratni mana nima qilamiz? Markaziga to'g'rilab qo'yaman. Xo'p, bo'ldi. Endi nima ketyapti? Keyingi jarayon, keyingi etapda keyingi ma'lumotlar. Bularni qanaqa turib joylashtirsa bo'ladi? Bularda ham shunaqa qoida. Yozuv keyin tagidan surat qilib turib qo'ysak bo'ladi. Bu ham yaxshi uslub. Yana bitta bu yoqda nima bor? Bizda nuans bor. Nuans nima desa, bu yoqda ma'lumotlarni bir-biriga qo'shilishi qanaqa holatda bo'ladi desa, albatta xuddi shunday veb saytda bir-biriga tegib turgani kabi, bunda ham ma'lumotlar bir-biriga nima tegib turaveradi. Xo'p, yozuvlarni oldik. Yozuvlarni olganimizdan keyin главный yozuvga e'tibor qilamiz. 40 berganmiz. Endi bularga taxminan 35 yoki biroz kichikroq beraman. 35 bera olmaymiz. Demak, necha beraman? 36 beraman. Va tepasidagi 14 yana xuddi shunday. Tagidagi 16 beraman. Va men buni 24 ga qo'yaman. Menimcha xuddi shunaqa o'lcham bilan ketyapti. To'pa-to'g'ri. Xo'p. Xo'p, endi masofalarni qanaqa saqlayapmiz? Mana 60 piksel bilan saqlayapmiz, ya'niki teng yarmini olganmiz mobil uchun. Xuddi shunaqa masofani nima qilamiz? Qo'llaymiz bu yoqda ham. Endi yozuvlarni to'liq ekranga moslasak ham bo'ladi bu holatda. Mana shu holatda yaxshi. Endi tepa qismida to'liq taqish uncha tavsiya qilinmaydi. Tepa qismida yozuv uzun bo'lgandan ko'ra umumiy holatda ko'ringani yaxshi. Ya'niki biroz qisqaroq bo'lib ko'ringani yaxshi. Xo'p, mana shu joyda yozuvni kamaytirishni ham men tavsiya qilaman, chunki mobilda ekran tor bo'lganligi uchun
judayam matn ko'payib ketadi pastga qarab. Shu sababdan biroz matnni mobil uchun alohida dizayn qilinganda kamroq ishlatish kerak, ya'ni ki optimizatsiya qilish kerak. Deylik matnni qisqartirishga harakat qilish kerak. Mana shunda nima ko'rinadi? Ish deylik ma'lumot ixchamroq bo'lib ko'rinadi. Xo'p, ketdi. Keyingisi surat. Xo'p, suratni foydalanishdan oldin buni joylashtirib olamiz. Xuddi shunaqa 60 bilan. Xo'p. Endi tagidan suratni joylashtiraman. Suratni joylashtirgan vaqtda ham albatta shift bilan nima qilishim kerak? Kompanovkasini buzmagan holatda joylashtirishim kerak. Mana shu narsaga qattiq e'tibor beramiz. Ya'niki suratda umumiy kompanovkasi buzilib ketmasin. Kompanovka deganda, ya'niki umumiy o'lchamlari buzilib ketib qolmasin. Ya'niki proporsiyasi to'g'riroq, men kompanovka deb sal adashdim shekilli. Xo'p, mana mana shu holatda stil qilib qilsak ham bo'ladi, ustiga chiqarib. Faqat mana shuni ustiga chiqaryapmizmi? Demak, masofalarda nima qilishimiz kerak? Farq qilishimiz kerak. Bu yoqda necha masofa beramiz mana? 60 qilaman. Taxminan shunaqa. Xo'p, keyingisi. Keyingi prosesga o'tamiz. Undan keyingisi bu alohida our services degan ma'lumotlar ketyapti. Shularni joylashtiramiz. Endi e'tibor qilamiz. Our services da qanaqa holatda bergan yaxshi. Bu yoqda surat ketyapti. E'tibor qilsak, buni holatlarni turli holatda joylashtirishimiz mumkin. Our services da xo'p Men tavsiya qilardim buni mana bunaqa holatda joylashtirish. Hozir buni olib turamiz. Xo'p, 36. Bunisi 14. Angrob qolamiz. Xo'p, ketdi. Online marketing. Xo'p, 20 masofa beramiz. Keyin tagidan yana bitta keyingisi ketadi. Web development 20 masofa bilan joylashtiraman buni. Xo'p, endi bularga 40 bersak ham bo'ladimi? Degan savol tug'iladi. 40 emas, 30 bersak bo'ladi. Boyga 60 ni 2 ga bo'lsak bo'ladi bunda. Buni ham shunaqa qilamiz, mana 30. Xo'p, ketdi. Keyingisi web design. Undan keyingisi SEO optimization. Bo'ldi. Mana mana shunday holatda servislarni alohida joylashtirsak bo'ladi. Yoki qanaqadir kartaga qo'yib turib, yongimdan scroll qiladigan qilsak ham bo'ladi, lekin hammasi ko'ringani yaxshi mobilda. Mana shunga harakat qilib ko'rinadigan holatga keltirgan yaxshi. Endi bunday qanaqa men tavsiya beraman. Misol uchun bunda tayyorlashdi. Xo'p. Our services da mana shu holatda tayyorlagan vaqtimizda orqaga o'tkazamiz buni. Hozir demak mana suratni umumiy qilib qo'yib yuborganimiz yaxshi chiqadi manimcha. Xo'p.
Anende. Otuz masafa bilen kengi rektangle'da koyu olamam. Hop. Hoş, kanaka uslup da verse iken. Hop, bana mesette, misal üçün, deylik, informasyonu hazır biz ne kıldık? Hop, landing page'de tasvirledik. Endi mobilde tasvirlash üçün biraz oylash kerek da. Yani ki, yaxshi çıksın, işimiz tushunarli ve webde kanaka holatda deylik, aniq ve har bitta narsa tartibli holatda turgan bo'lsa, mobilda ham xuddi shunaqa natijaga erishish kerak. Buning uchun oylash kerak bo'ladi. Biraz o'ylashimiz kerak. Nimani qayerga joylashtiraman degan narsani o'zimiz uchun nima qilishimiz kerak, xulosasini chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Xohlasak, deylik, tepada qo'llagan uslubimizni qo'llasak bo'ladi bunga ham. Hozir demak, mana shunaqa uslub qo'llayman. Xo'p. Suratni kichikroq qilamiz. Buni kengroq qilaman. Nechidir qo'shaman. Misol uchun bunu balandligiga plus qilaman da taxminan yana 60 qo'shaylik mana 60 qo'shdim. Endi buni ham xuddi shunaqa qilsam bo'ladi mana. Buni ham xuddi shunaqa qilib orqasiga berib turib masofasini necha beramiz? 60 piksel beramiz. Eng tagiga tushiryapman hozir. Mana eng tagiga tushirdim. Hozircha lock qo'yaman. Lock qo'yaman. İçindeki ma'lumotlarni da endi tartiblab olishim kerak bo'ladi. İçindeki ma'lumotlarni mana 60 piksel qilib joylashtiryapman. Xo'p, endi içindeki ma'lumotlarni rangini to'g'irlab chiqaman oq rangga. Xo'p, keyin tagidagi yozuvni rangini misol uchun mana bunaqa rangga qo'ysak ham bo'ladi. Birozgina nima qilyapman? Boyagi orqa fond rangini urib olib, uni oqqa yaqinlashgan och variantini qo'ydim. Mana shunaqa qilib turib qo'ysak ham bo'ladi. Endi mana bu ikonkalarimizni atrofiga qanaqa rang beramiz? Mana shuni ko'ramiz. Mana bularni tanlab oldim. Bularni filini nima qilaman? Oqqa bo'yayman. Endi ichidagi ikonkalarni tanlayman. Mana Hop. Bularni endi nima qilamiz? Brand color'ga o'zgartirib qo'yamiz. Mana mana bunaqa holatga keltirdim. Endi buni qulfini ochaman. Yana 60 piksel masofa qo'yaman. 55 plus necha bo'ladi? 910. Mana 60 qo'yildi, demak. Hop, bu yerga suratni joylashtiraman. Surati taxminan shunaqa kichikroq qilamiz. Xo'p, endi bunga necha qo'shaman? Plus yana 60 qo'shaman. Va suratni nima qilaman endi? Suratni grid o'lchamiga moslab turib kichikroq qilaman.
Hop, zor. Ben şuna halet ki keltirip aldım. Şimdi bir ağımızı ülke tutup da hızlı anlatmayalımız. Bir piksel hop zor. Hop endi endi qolgan qismiga o'taman. Portfolio ketyapti. Endi portfolioni sal boshqacharoq joylashtirsa ham bo'ladi. Buning uchun nima qilinadi? Mana bu yoqda our servicesdan nusxa olaman birinchi navbatda va buni rangini nima qilishim kerak bo'ladi? O'zgartirib olishim kerak bo'ladi. 28 28 28 şu rengi koyu aldım. Hop, şimdi portfolio diye yazıyor. Our work'te rengini uzgar tırpayım. Şimdi bunları delik proporsiyonel halette olacağımını küçültirişim gerek. Biraz küçültirem. Zor. Masofani to'g'rilayman endi. Yigirma masofa. Xo'p, necha masofa beramiz? Bu yoqda qoidalarga qarab turib amal qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Bitta surat 60. Xo'p, bu yoqda tepasiga 60 bo'lgandan keyin o'z-o'zidan nima qilinadi? Bunga 30 masofa berish kerak bo'ladi. Endi oraliq masofalarini ham to'g'rilaymiz. Oraliq masofalari bizda tartib bo'yicha necha berilishi kerak? 20 berilishi kerak bo'ladi. Yoki 16 bersak ham bo'ladi, chunki ikki yonga berilayotgan margindan foydalansak bo'ladi. Mana 16. Bularni gruppa qilamiz. Mana bir butun gruppa qilib qo'ydim. Hop, ya'niki yonga scroll qilsa bo'ladi. Mana shu joyda bitta nuans bor. Scroll qiladigan narsani sezdirib qo'yish kerak. Mana bu yoqda scroll yoniga ketadi bu degan ma'noda. O'shaning uchun buni o'lchamini biroz kichikroq qilsak, bu yonga yana chiqadi va shundan seziladi. Mana bunday holatda bo'lsa, yana ham yaxshiroq seziladi. Oraliq masofalarni lekin kattaroq qilamiz. 16 16 qilib qo'yamiz. Yana. Zo'r. Endi seziladiki yon tarafga scrolling bo'ladi bu. Xo'p, bo'ldi. Endi portfolio ketdi. Our team. Our team ni ham xuddi shunaqa bersak bo'ladi. Our team ni ham xuddi shu uslubda beramiz. 60 masofa bilan. Xo'p, yozuvlarni to'g'rilaymiz. Hop, yozuvlar ketdi. Endi bu yoqda kartlarni dizaynini alohida alohida qilib chiqishimiz kerak bo'ladi. Hop, bularni alohida bitta gruppa qilib olamiz. Mana gruppa qilib oldik. Endi bulardan ham xuddi shunaqa nusxa ko'chiraman. Endi bitta narsa, bu yoqda nima qildik? Alohida bularda o'lchamini berdik. 150 152 bo'ldi. Biz ham xuddi shunaqa o'lcham qilib turib, o'lchamini berib olsak bo'ladi. Buning uchun birinchi bularni gruppa qilaman.
Ve bundan bitti bir kalıp duramız. Bunu yan bir kalıp duramız. Da bir tekstle koyamandı. Yani ki ikilesini birbirine nispeten tekstleyme yan taraf ki. Ve ölçemini teyneş için şu adım daha küçültürüm. Küçültürüm vaxtım tık et uşuydu. Hop, keyin tagidagi yozuvni sozlab ko'ramiz. Buni o'lchamini 16, bunikini 14 o'lcham qilamiz. Birozgina farq qilyapti, demak, buni sozlash kerak bo'ladi. Endi bittasini o'zini agar biz deylik, alohida sozlab oladigan bo'lsak, avtomatik hammasi sozlanadi o'zi. Yani ki qanaqasiga avtomatik komponovka agar biz komponent qilganmiz dedi. Bittasini sozlash bilan hammasini sozlagan bo'lardik. Endi hozir bizda komponent emas, komponent qilib tuzilmagan. Shu sababdan bittalab men to'g'irlashimga to'g'ri keladi. 5. 5 masofa. Hop, tepaga yana 2. Mana shundoq. Hop. Bu 16. Kontor. Hop. Doğru. Zor. Zor. Hop, e'tibor qilamiz, mana bu tagidagi yozuvni normal, menimcha yaxshi chiqdi. Hop, buni jazz sozlab o'tirmayman hozir. Hop, shunga o'xshash holatda nima qilsak bo'ladi? Mana bu ilga responsiv holatda sozlab olsak bo'ladi buni. 20 hop, 20 masofamida 30 masofa edi menimcha. Bu yoqqa 60. Bu yoqqa ham 30. Mana joylashtirdik. Ketdi. Hop, endi keep in touch. Yoki mana bunday holatda qo'yib qo'ysam ham bo'ladi, qanaqadir surilayotgan holatini ko'rsatish uchun. Yoki mana bunday holatda tursa ham yaxshi. Kontakt, kontakt as. Buni qanaqa holatda bergan yaxshi? Buni o'ylab ko'rish kerak. Qanaqa holatda bersam to'g'ri holatda bo'ladi. Buni ham hamma narsasini birdaniga berib bo'lmaydi. Buni ham hozir etap-metap yasab ko'ramiz. Hop, tepadan birinchi keeping touchdan nusxa olaman. Hop, keeping touch, contact us. Hop. Endi contact us ketdi. Endi qolgan narsalardan ham xuddi shunaqa nusxa olib, qolgan qismlarni ham tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, davom ettiramiz. Demak, bizda nima qoldi? Kontakt as qismi qoldi. Mana shu qismni tayyorlashda ham diqqatli bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, masofalarni to'g'irlab olaman. Ana endi bizga kerakli narsalar nima desa, bu ma'lumotlarni qaysi tartibda joylashtiramiz? Nima birinchi, nima keyin bo'ladi? Mana shu narsani o'ylashimiz kerak. Bu veb saytda qanaqa holat bo'lsa, mobilda ham shunaqa holat bo'ladi degani emas. Shuni esimizdan chiqarmasligimiz kerak bo'ladi. Man hozir qanaqa joylashtiraman? Birinchi navbatda ushbu ma'lumotlarni joylashtirib olaman. Keyin orqasidan hozir bularni joylashtiramiz. 30 masofa bilan joylashtiramiz. Mana shunday holatda. Endi bularni chiziqlarini ham uzunligini qanaqa qilamiz? Shiftni bostirib biz alohida nima qilamiz?
Bir yerde 16 piksel kaldırıp joylaştıramız. Nasıl da halette. Merge kalı yaptı. 16 piksel halette bana nasıl da halette joylaştı. Şimdi hop, subject. Ha, nimadir qolib ketdi bu yoqda. Buni bu yoqqa surib olamiz. Bo'ldi. Mana mana shunday holatda. Hop, ana endi send, send tugmasi qanaqa holatda joylashgan? 40 emas, buni 30 qilib joylashtiramiz. Tepa qismida mayli 40 turaversin bu yoqda. Hop. Joylashtirib oldik. Masofasi 221 eniga. O'lchami bunda ham xuddi shunaqa teng bo'ldi, zo'r. Hamma narsa to'g'ri tartibli ketyapti. Ana endi pastidagi ma'lumotlarni hamma qilaman. Deylik, o'ziga xos holatda joylashtirib olishim kerak bo'ladi. Pastidagi ma'lumotlarni ham bunaqa holatda joylashtirishim uchun birinchi navbatda ularga ham fonini chizib olaman. Keyin masofani 60 berganimiz yaxshimi yoki qanaqadir 30 piksel berganimiz yaxshimi desa, 30 piksel bersa juda ham yaqin bo'lib ketib qoladi battinga. Men shuni tavsiya qilmayman. Shunaqa 60 piksel masofa tashlab joylashtirsak bo'ladi. Xo'p. Joylashtirishda mana shu tartibdagi ma'lumotlarni shunday holatda joylashtiramiz. Shunday holatda olamiz. Ularni ham xuddi shu tartibda nima qilaman? 60 piksel qilib joylashtiram. Endi ikonkalarni bor-ku, mana mana bu holatda joylashtirsak ham bo'ladi. Mana shu stilda fon bilan joylashtirsak ham bo'ladi. Bu ham zo'r chiqadi. Hozir mana shunaqa uslubda joylashtiramiz. Mana kvadrat ichiga buni bo'yab olaman. Birinchi navbatda hozir bularni umumiy gruppadan chiqaraman tezda. Xo'p, o'zi bunda ham xuddi shunaqa ish qilsak bo'lardi. Lekin bir hafsala qilib qilish kerak hammasida. Xo'p, tepadagi e'tibor qilsak nima bo'lyapti? Alohida outline holatida berilyapti. Men ham xuddi shunaqa holatda berishga harakat qilaman. Endi demak, buni holatda berishim uchun birinchi remixga o'tib, xuddi shunaqa holatdagi ikonkani ko'chirib olishim kerak bo'ladi. Mana qiladigan ishim. Xo'p, remixga o'tib olaman. Remix'ten fondu kudurama. Fondu kuduşuna kadar outline, yani ki çizikli haletini tapaman ve şundan faydalanamam. Ve bunun rengini baklaman brand color gibi otkizaman. Ve bunu içi gece alıştıraman. Bunu uçurup taşıyman. Hop, doğruca alıştı. Hop, endi umumi bundan bitti nusuk alaman. Ve bunu baklaman, grup baklaman. Masofasini to'g'rilaymiz. 60 piksel qildik. Endi buni to'g'riga yozuvini qo'yib qo'yishim mumkin. Mana shunday holatda. Masofasi xolasi 10 piksel bilan joylashtirsak yoki xolasi umumiy boya tepada ko'rgan stilimizni takror qilsak bo'ladi. Nech piksel edi? 10 pikselmi? Tepada qanaqa uslub ekan o'shani bitta ko'rib olamiz. Shu holatda, shunday holatda takrorlaymiz. 20, bu yoqqa 30. Hop, mana shu joyda xatolik ketgan ekan, e'tibor qilamiz. Chunki 20 bo'lgandan keyin oraliq masofasi bu yoqqacha 20 bo'lgandan keyin bularning orasi 40 bo'lish kerak kamida. Mana shu sababdan ham yo masofalarni bu yoqqa kamaytiramiz. Mana shunday holatda. Oraliq masofalari yaxshi ochilishi kerak. Xo'p. Xo'p, bu yoqqa 30, tepaga 30 bo'lgandan keyin bularga masofa 40 emas, bularga ham masofa 30 bo'ladi avtomatik. Tepasidagi, orqasidagi rectangle'da alohida qulflab qo'yaman.
30. Hop. 60. Hop. Bunu to'g'rilaymiz. Bundagi masofani bunu plus 60 qilamiz. Endi to'g'rilandi. Hop, yaxshi. Endi bu yoqda masofalar biraz o'zgarib ketdi. Mana shu masofalarni tepaga ko'tarib to'g'rilab qo'yaman. Yaqin 60 edi, mana 60 masofani to'g'riladik. Davom ettiramiz. Shu yuqoridagi qoidani takrorlayman bo'lagi ham. Xuddi shunaqa 10, bu yoqda ham bitta tekshiramiz. 10, 10 bo'lyapti. Keyin orasiga necha 30 ishlatilyapti. Xuddi shu narsani takrorlaymiz bu yoqda ham. Xo'p. Faqat e'tibor qilamiz. Bularga qanaqa holatda beryapmiz? Rangni mana shu rangdan foydalanishimiz kerak. Mana bu yerga qo'shib olaman. Telefon raqamlariga ham xuddi shu rangdan foydalanib qo'llashimiz kerak bo'ladi. Telefon raqamlarini xohlasak, mana bunday holatda bersak ham bo'ladi. Uzunchoq holatda rangini mana bunday holatda sozlab olamiz. Juda ham yorqin rang bo'lishi shart emas. Xo'p, ikkinchisi pochta ekan. Pochtani ikonkasi kerak bizga. Hop, bunga va bunga olib qo'yaman alohida. Hop, masofasini to'g'rilaymiz. Hop, pochtanikini qidiramiz. Mail mana. Hop, mail, mail, mail. Mailga deylik har xil variantlaridan bor. Shunga qarab variant tanlasak bo'ladi. Xo'p. Ketdi, mana shuni tanladik. Buni orqasini lok qilib qo'yamiz. Vaqtincha xalaq qilmasin. To'g'ri. Xo'p. Endi location'ga, location'ga fillet holatidan o'chirib tashlayman buni ham. Hop, tepasidagi masofasi 30. Hop, location. Location. Location'ga ham shuni ishlatamiz, faqat fillet emas, outline holatida foydalanamiz tillarim bir narsa bo'lib ketyapti. Xo'p. Bo'ldi, zo'r. Endi masofalarni tekshiramiz. Hammasi to'g'ri. Faqat endi nima qilamiz? Yozuv ranglarini sozlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Mana shunday holatda beramiz. Endi tagiga nima qilamiz? 60 masofani berib, keyin mapni joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Eng oxirida map bo'ladi. Xohlasak buni tepasiga mapni joylashtirsak ham bo'ladi. Xuddi shu stilda tepasida map turadi. Xo'p. Mapni nima qilamiz? Shunda o'zidan bitta nusxa olaman. O'lchamini kichikroq qilamiz. Altmış verdik. Hop. Bunu lock'dan çıkaramam. Tepeye map'ı joylaştırdık. Endi bottom ile map arasındaki masofani to'g'rilab qo'yaman. Hop. Endi
Bir yağdaki mesafeni 60 koyalımız. 62 oldu. 60. Tepeyi kotarıp koyalımız. Demek bir ağa yakınlandı. Şimdi nimani ko'rsatishimiz kerak? Mana shu yoqda manzilimiz qayoqda joylashganini ko'rsatishimiz kerak. Manzilimiz shu yoqda joylashgan. Xo'p, bo'ldi. Endi hammasi zo'r holatda ishlandi. Ana endi manimcha qanaqadir savollar manimcha qolmadi bu bo'yicha. Endi buni nima qilishimiz mumkin bo'ladi? Preview holatida tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Biz sizlar bilan hozir veb saytimizning mobil ko'rinishini tayyorlab chiqdik. Hop, bu havolani alohida ikki katta qilib ochib ko'rsak ham bo'ladi. Mobilda qanaqa ko'rinyapti, diqqat qilib ko'rib chiqamiz. Hop, ajoyib. Menga yoqdi to'g'risi. Hop, endi mana bu yangi bundan scrolling bo'ladi. Buni yoqib qo'ysak bo'ladi. Endi yana bitta qiziq qismi, men ko'rsatib berishga harakat qilaman sizlarga. Mobilda ham nima qilsak bo'ladi? Açıp işlesek bo'ladi. Mobilda ham ya'niki mana shu loyihamizni ochib olib, preview holatida ko'rib ishlasak bo'ladi. Xo'p. Agar siz aynan mana shu XT dasturini Play Market'tan yoki siz iOS telefon ishlatadigan bo'lsangiz, Apple Store'dan ko'chirib olasiz mobil programmasini. Undan keyin bitta akkauntdan, aynan mana shu XT'nin akkauntidan aynan undan signing qilsangiz, ya'ni ki kirish qilsangiz, tizimga kirsangiz, bir xil holatda mana shu deylik sizni proyektingiz cloud holatda tursa, o'sha cloud faylni ochib, mana shunday holatda ko'rsa bo'ladi dizaynni. Mobilda qanaqa ko'rinyapti, ish qanchalik chiqqan. Men hozir ko'ryapman, juda ham yaxshi chiqibdi. Menga juda ham zo'r yoqdi ish. Albatta, sizlar ham xuddi shu tarzda to'liq deylik web ko'rinishini va mobil ko'rinishini to'laqonli amaliyotda tayyorlab, deylik, ustozingizga yuborib tekshirtirishingiz shart hisoblanadi va albatta keyingi XC'dan keyingi darslarimizda muhim bo'lgan kursni katta mavzularida sizlar bilan ko'rishguncha salomat bo'ling.